Qış yaqinlashmoqda va bu degani butun New Yorkni qor bosadi va shunaqa holatlarda mana shu uyni xonadoni shu yo'lakchida barcha qorlarni yig'ishtirib qo'yishi kerak. Va mana shu xonadon egasi esa bu yerdagi qorlarni yig'ishtiradi. Lekin bu xonadon va bu xonadonning egasi hech qachon bitta joydagi qorni tegmasligi kerak. U ham bo'lsa mana shu burchak. Nimagaligini hozir birgalikda bilib olamiz. Gabriel Luo kompaniyasining vakili, qolaversa bizning vatandoshimiz Zuliyadan. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Xo'sh, nimaga aynan mana shu burchakni ikkala xonadon egasi ham tegmasligi kerak? Chunki bu burchak shahar hokimiyatining yo'li hisoblanadi. Shuning uchun agar biror bu xonadon egasi yoki narigi xonadon egasi bu yo'lakni tozalasa va qish paytida yo'lovchi kelib sirpanib bu yerda yiqilsa va jarohat olsa, uning jarohatlari uchun bu uy egalari kim yig'ishtirgan bo'lsa, demak o'sha yig'ishtirgan. Demak o'sha mas'ul bo'ladi, o'sha to'laydi, o'sha javobgar bo'ladi va mana shu xonadonlarni demak egalarini sug'urta kompaniyalari mana shu yerda yiqilib tushgan va jarohat olgan demak odamga kompensatsiyani to'lashi shart, to'g'rimi? Agar tozalashmagan bo'lsa va bu yerda odam yiqilib tushgan bo'lsa, shahar hokimiyati. Endi shahar hokimiyati pul ko'proq, balki ular ko'proq to'lashar, to'g'rimi? To'g'ri. Balkim. Endi sizga yana bitta savolimiz bor-da. Mana qarang, mana bunaqa qing'ir qishiq yo'li. Mana bu joylarda. Bu kim javobgarligi? Agar mana shu yerda odam yiqilib tushsa. Bu yo'laklar, masalan, bu xonadonga tegishli bo'lgani uchun ular javobgar bo'ladi. Birortasi yiqilib, sirpanib, yiqilib jarohatlanadigan bo'lsa. Chunki bu ham qing'ir qishiq hisoblanadi, qarang. Bunisi balandroq, bunisi pastroq. Demak, bu yerda agarda, xudo ko'rsatmasin, hozir biz intervyu paytida yiqilib tushsak va jarohat olsak, bizga kompensatsiyani mana shu xonadonni egasini sug'urta kompaniyasi to'lab beradi, to'g'rimi? To'g'ri. Endi bu yerda boshqa yana bir vaziyat bor-da. Mana bu yo'lga qarang. Bu yerda yiqilib tushish menimcha juda ham oson va ko'rib turganingizdek, buni sababi bu o'sib turgan daraxtning tomiri. Bu holatda ham mana shu xonadonning egasi mas'ul bo'ladimi, javobgar bo'ladimi? To'g'ri. Nimaga? Axir kechirasiz. Bu daraxtni kesib tashlashga uni haqqi yo'q. Bu ba'zi bir boshqa davlatlarga o'xshab, bemalol ruxsatsiz daraxtni bu yerda hech kim olib tashlamaydi. Tomirni olib qo'yamaydi. Baribir javobgar mana shu xonadonning egasi bo'ladimi? Ha, gapingiz to'g'ri, lekin buni olishga haqqilari yo'q, lekin mana bu yo'lakni to'g'rilash ushbu xonadon egasining zimmasida. Ha, shunaqami? Ular shundan xabardor bo'lib, o'z vaqtida to'g'rilab qo'yishlari kerak bo'ladi. To'g'rilab qo'ymasa va kimdir bu yerda yiqilib tushsa, demak, aynan kompensatsiyani mana shu xonadonning sug'urta kompaniyasi to'lashi shart. To'g'ri. Endi o'rtacha qancha to'lanadi o'zi? Hokimiyatniki bo'ladimi, bu xonadon egasiniki bo'ladimi? O'zi yiqilib tushgan odamga o'rtacha kompensatsiya puli. Har bir davo ishi o'zgacha bo'ladi. U har bir oladigan kompensatsiya sizni olgan jarohatingizni og'ir yengilligiga bog'liq. Lekin misol qilib aytadigan bo'lsam, eng oxirgi mijozimizga biz 300 ming miqdor AQSh dollari miqdorida kompensatsiya undirib berdik. Do'stlar, 100 dollarlik kupyurada bilasizlar kim? Kim? Franklin bobo, to'g'rimi? Juda ham yaxshi inson. Mana shu odamni bitta zo'r gapi bor-da. Amerikada biz ikkita narsadan hech qachon qochib qutula olmaymiz. Birinchisi bu qabrdan, ikkinchisi esa bu soliq to'lashdan. Lekin agarda siz mana shunaqa joylarda yurgan paytda yiqilib tushib, agarda tan jarohat olgan bo'lsangiz va sizga kompensatsiya to'langan bo'lsa, mana shu holatda masalan 300 ming dollar, siz bu puldan hech qanaqa soliq to'lamaysiz. Va sizga Zuliya hozirda ishlayotgan Gabriel Luo kompaniyasining advokatlari bepul tarzda xizmat ko'rsatishadi va o'z xizmatlarini ular sizning kompensatsiyangizdan minus qiladi va ularni, demak, manfaatlarida shu narsa borki, mana shu kompensatsiyani kattaroq qilishga. Nimaga? Agar haqiqatan siz mana shu jarohat olgan bo'lsangiz, haqiqatan agarda sizda shunaqa jiddiy muammolar bo'lsa, shunga yarasha sizga kompensatsiya kattaroq bo'lishi kerak, to'g'rimi? To'g'ri. Va mana shu kompensatsiyani ular olgandan keyin siz olasiz va bu kompensatsiyadan mana shu ularning xizmati, demak, minus qilinadi. Eng asosiysi, siz hech narsa to'lamaysiz. Va xudo ko'rsatmasin, agarda mana shu joylarda yiqilib tushgan bo'lsangiz, birinchi o'rinda qiladigan ish bu 911 ga telefon qilish va Gabriel Luo kompaniyasiga murojaat qilish. Gabriel Luo kompaniyasining advokatlarini telefon raqamlarini ushbu videoning tagida men yozib qoldiraman va xudo ko'rsatmasin bunaqa vaziyatlardan, lekin bunday vaziyat bo'lib qolsa, biz bilamiz nimalarni qilishimizni. Kelishdikmi? Zuliya, sizga katta rahmat. Men ishlaringizga omad tilayman. Men xursandmanki, mana shunday katta
yirik yuridik kompaniyada Gabriel Loda bizning vatandoshlarimiz ham Nyu-Yorkda ishlashyapti. Sağ bo'ling, salomat bo'ling. Sizga ishimiz tushmasin. Rahmat, salomat bo'ling. Hurmatli do'stlar, agarda mana shu video foydali bo'lgan bo'lsa va sizga yoqqan bo'lsa, iltimos bitta like sizlardan o'rgilib ketsin. Faqatgina dislike bilan adashtirmagan holda, agarda haligacha bizning kanalimizga obuna bo'lmagan bo'lsangiz, demak, hozirdan o'zida ushbu videoni tagiga tushamiz va u yerda qizil tugmachani topamiz. O'zbek tilida yozilgan obuna bo'lish, rus tilida podpisatsiya, ingliz tilida subscribe. O'shani shunaqani bosib qo'yamiz va oldida qo'ng'iroqchani rasmiy bor. Agarda uni ham bosib qo'yadigan bo'lsangiz, demak, har safar biz yangi video qo'ygan paytimizda sizlarga push xabar keladi. Mr. Otabek TV kanalida yangi video qo'y deb. Nima yamdirdim? Mr. Otabek TV kanalida va Nyu-Yorkda Gabriel Loda yaxshilik bilan ko'rishganda, ko'rishguncha.